Xo'p. Alisher. Alisher. Ismatullayev. Nuqta Ismatullayev. Xo'p, ikkinchi g'olibimiz hali подписка bo'lgan ekan. Tabriklaymiz. Mashhur aka, bittasini shuni. Aka, assalomu alaykum, Alisher aka. Tabriklaymiz. Alisher Ismatullayevga mana Sohib aka. Aloqaga chiqib olasiz. Buyurib nasib qilsin. Yaxshi kunlar. Do'stlaringizga ham yuborib qo'ying, ular ham подписка bo'lib qo'ysin mana. Jo'natib yuboramiz, agar uzoqroq joyda bo'lsangiz, o'zimizda bo'lsangiz, Andijon olib borib beramiz. Buyurib nasib qilsin. Salomat bo'ling. Buni ham olib qo'ying. Yozyapti, yozyapti. Aytdimmi, yozib oladi o'zimga. Nargis tanqid qilamizmi endi narigi kommentariyadan? Mana o'sha g'olibimiz yozdi. Alisher aka, tabriklaymiz aka. Buyurib nasib qilsin. Xo'p. O'rinli sovg'alar. Yoz.